Sankt-Peterburgdagi barcha mehmonxonalarda ham Qur'oni Karim nusxasini topa olmaysiz. Ipak yo'li shahardagi halol maqomini olgan ilk va yagona mehmonxona. Идея была изначально сделать отель в восточном стиле, в стиле всех стран, которые входили. Boshida niyat sharqona uslubdagi bir mehmonxona barpo qilish edi. Mehmonlar aynan ana shu sharq ruhini his qilishlari uchun sharoit yaratishni istadik. Shu bois barcha xonalarimiz sharqona uslubda jihozlangan. Qachonlardir buyuk ipak yo'li joylashgan mamlakatlar, jumladan Markaziy Osiyo aynanalari, qolaversa forslar, arablar san'ati namunalarini keltirdik. Xullas, har bir xonada ayni ruhni singdirishga urindik. Arabskogo, srednyoaziatskogo iskustva. Potom uzhe v protsesse jarayonda musulmonlar uchun ham sharoit yarataylik degan g'oya keldi. Avval yotoqlarni to'g'ri joylashtirib chiqdik. Har bir xonada Makka-i Mukarramani ko'rsatuvchi belgi bor. Tahorat olish uchun sharoitlar yaratganmiz. Har bir mehmon joynamoz va Qur'oni Karim so'rab olishi mumkin. Prosit molilni kovrik i Qur'on na lyubom yazike, na ruskom, na angliskom, na arabskom, kak bi vot. Ammo Rossiyadagi halol mehmonxonalarga ehtiyoj qanchalar katta? Ayniqsa iqtisodiy inqiroz davrida. Rublning dollar va yevroga nisbatan qiymati tushib ketishi bilan Yevropa va boshqa mamlakatlardan kelayotgan sayyohlar soni ko'paydi. Ayniqsa madaniy poytaxt sanaladigan Sankt-Peterburgga qiziqish ortgan. Shahardagi mehmonxonalar soni esa u qadar ko'p emas. To'g'ri, biz Peterburgdagi ilk halol mehmonxonamiz. Ammo bu yer faqat musulmonlar uchun degan da'vodan uzoqmiz. Barcha dindagi mehmonlarga birdek xizmat ko'rsatamiz. Haqiqatni olganda, mehmonlarimiz orasida hali musulmonlar deyarli yo'q. Halol mehmonxonalar Rossiyaning musulmonlar ko'p yashovchi mintaqalarida ommabop. Masalan, Qozonda bu biznes anchayin muvaffaqiyatli. Mehmonlar kunlik halol luqma qidirib ko'cha oralashlariga ham hojat yo'q. Navruz restorani shundoqqina mehmonxonaning biqinida joylashgan. Bizning restoranimiz shahardagi eng eski o'zbek restorani bo'lsa kerak. Uni ilk bor biz ochganmiz, 2003-yil edi. Shaharda keyin yana 1-2 ta o'zbekcha oshxona paydo bo'ldi. Hozir ularning soni ko'p va raqobat ham kuchli. Ammo mehmonxona hozircha musulmonlar bilan to'lib toshmaganidek, restoranda ham ular ko'p emas. Mehmonlarimiz asosan ruslar. O'zbeklar deyarli yo'q. Bilasiz, shahardagi o'zbeklarning aksari mehnat muhojirlari va ular restoranlarga kirishmaydi. Shuning uchun mehmonlarimiz asosan ruslar. Doimiy mehmonlar ko'nglini esa faqat halol yorlig'i bor mahsulotlar bilan ovlab bo'lmaydi.